Selamun aleyküm ahli grupa yaxşı yatdırdılar mı? Hanadolla, üdeyla, bala çakala hamas yaxşı mı? Tüzüm sila. Bana akere ittelep ta ki uziz kaptal ezanam taşindi gelinge bana koldan giyen tisikin çıkar yapma bana kura sila hada halas bana. Haslarda hamasdan bor, atken kaptallarından bor. Ve hicalat kelip siki akem aş kaptalla yaxdırdılarım balası bu masa, tukum bu masa. Gap bo'lishi mumkin emas, lekin olim mana boqoringlar, ko'paytiringlar menga o'xshagan deb aytaman xudo xolasi inshaalloh. Mana hammasidan bor mana men. Sekin olyapman kaptalarni mana. Sekin ko'rsatyapman kaptalarni mana. Ana hammasi o'zi tuxum qo'yib balalayotdi. Agar mabodo ballari yo'q kaptar kelib atib qolsalaring, men aytaman bo'ldi, bu yapti. Bo'p, to'ringlar, boqoringlar deyman. Gap bo'lishi mumkin emas. Mana endi tippa deyla olaman, qo'noq deyla mana. Mana siki pastela oldi, mana tippa deyla olyapman mana. Mana akalar shunchalik qaysi kaptar yoqsa mana atasizlar aka mana kaptar desalar inshaalloh beramiz. Xushyor bo'lasizlar, katta qo'shmay turasizlar akalar. Kaptarlarga kasallik kelgan, aytib qo'yapman. Yana bir bor aytaman akalar. Iloji boricha kaptar tushsa ham, chujoy tushsa ham, iloji boricha chujoy tushsa ham ehtiyot bo'linglar, qaranglar. Agar chechak bo'lsa, ko'zi og'riq bo'lsa bitta kaptar ekan tuzatib olaman deb o'ylamanglar. Iloji boricha addinni tashlanglar 5 kun, 6 kun deganda hech bo'lmasa o'sha kasallik chiqadi o'shandan. O'shandan chiqqandan keyin iloji boricha addinni qilib qo'yinglar. Nimaki mana hozir shobadalash, ko'zi og'riq, qunishgan kasallar bor aka, chechaklar bor deyapsizlar. Mana o'zimni kaptalar shunchalik boqib mehri nima qilib turganim uchun, yaxshi qaraganim uchun sizlarga men tushuntirayapman iloji boricha. Kaptara qo'shmay turinglar, chechak kelgan payti shobadalattirib qo'ymanglar, issiqda uchirib darrov suv bermanglar, hech bo'lmasa yarim soat vaqt o'tkazib dam oldirib keyin beringlar. Darrov issiqda uchirib uchirsalaring suvni chatda ota onasi kirib ballani boqolmasa o'lib qolyapti deyapsizlar. Yo'q, unaqa qilmanglar, jinday sabr qilinglar. Siz sabr qilsalaring davolasa sekin o'zi nafasi rostlaydi, nafasi rosta bo'lgandan keyin ana keyin sekin nima qilib olib kirib ballani boqaveradi mana. Ko'zi og'riq qo'nishganlar keldi akalar, hushyor bo'linglar iltimos sizlardan. Nimaki mani muxlisim borgan sari ko'paydi. Mana xudoga shukur hamma kaptarvozlar aka videolar chiqaring, kaptarlardan ko'rsating bu deganlariga mana inshaalloh qo'ldan kelgancha qarib qilyapman. Tippani ko'rsatyapman. Xudo xolisa agar nasib qo'shilib qolsa pastlariga ham kiraman, pastlarda ham bir ko'rsatib azal tomosha qilasizlar. Xudo xolisa barakasini bersin, ko'paysin. Sizlarga ham shunaqa ko'paysin. Bitta bo'lsa ham tashlanglar, ikkita bo'lsa ham tashlanglar, xursand bo'laman. Alloh barakasini bersin, sog' bo'linglar. Hech ham kaptadan kasal bo'lmasin. Rahmat, e'tiborlaringiz.